Bu yerda nima bo'lyapti? Qanaqadir tushunmovchilik bo'lganga o'xshaydi. Bu ikkovi meni hamkasblarim. Nima ish qilasiz? Biz jurnalistmiz. Bu ham hamkasbingmi? Ha, Shumi? u ham. Shunchaki Nima? Amerikalik jurnalistlarmiz. Buni aytding. Yaxshi. Biz Reutersda ishlaymiz. Amerikacha nomga o'xshamayapti. Bu axborot agentligi. Biz amerikaliklarmiz. Tushunarli. Amerikaning qayeridan? Floridadan. Florida. Senchi, qayerliksan? Missuri. Missuri. Menga ko'rsatish shtatimi? Bilasanmi nega bunday deyishadi? Ha, Negaligini ayta qol. bilmayman. Sen qayerdansan? Kolorado. Buni tushunaman. Bu Amerika. Anavi berkinib olgan kim? Sen kimsan? Qayerliksan? Ha? Og'zingni och-da, qayerdanligingni ayt. Faqat toza ingliz tilida gapir. Men Gonkonglikman. Ha, Xitoymi? Xitoy.